Bu dələ otlar üçün misli süsəmbəl. Becky, Holly, Brett və Bert onu hazırçı özünün uyu edib ətəşi mümkün. Juliet Cox ularını baqı etkənlərdən biri. Juliet, ular qolga o'rganishdi mi? Ha, mana bu kelasi yaxshi o'rgandi. U jonivorlarga yomon munosabatda bo'ladiganlarni tushunish qiyin deb aytadi. Odamlar yordam so'rasaydi deyman, chunki buning imkoniyati bor. Shuning uchun ularni tashlab ketish yoki qarovsiz qoldirishning hojati yo'q. Britaniya bo'ylab qarovsiz qolgan otlarning soni keskin oshib ketdi. Yaqinda Northamptonshire bo'lgasida bir uyur ot topildi. Aksariyati nochor ahvolda edi. RSPCA xayriya tashkiloti 750 ta qarovsiz qolgan otni parvarish qilmoqda. Bu 2009-yildan beri eng yirik ko'rsatkich. Ushbu tashkilotdan Rozi Russonning aytishicha, egalari COVID inqirozi vaqtida boqishi qiynalgani uchun hayvonlarni dalaga haydamoqda. Odamlar ayni damda COVID sabab ishsiz qolmoqda. Ular moliyaviy jihatdan qo'shimcha yem xashak topish va otlarni parvarish qilishga qiynalmoqda. Afsuski, ularni urchitayotganlar to'xtagani yo'q. Qarovsiz qolgan otlarni boqish qimmat turadi. Jonivorlarni himoya qiluvchi xayriya tashkilotlari hukumatdan COVID-ga aloqador hech qanday yordam olmaydi. Mart oyidan beri daromadlari 2 karra tushib ketgan. RSPCA'ning aytishicha, Holly, Brett va Bertiga o'xshagan otlar ko'pincha och va qarovsiz keladi. Ammo bir necha haftalik parvarish va e'tibordan so'ng ular qo'lga o'rganadi va yangi uyiga joylashtirilishi mumkin. Mana nima uchun ular qish oldidan Alison Hargreaves kabi otsevar insonlardan yordam so'ramoqda. U Nelly ismli qarovsiz qolgan otni olishga rozi bo'lgan. Mening ikkita alpakam bor. Nelly ular va boshqa otlarim bilan yaxshi chiqishib ketdi. Nelly band bo'lishni va topshiriqlarni bajarishni yaxshi ko'radi. Vaqtimizni besamar ketkazmaymiz deb umid qilaman. Xayriya tashkilotiga ko'ra, COVID tufayli moliyaviy qiyinchiliklar tobora yomonlashar ekan, qarovsiz qolgan otlar muammosi yana ham jiddiy tus olishi mumkin.